toshkent shahar hokimi rahmonbek usmonov yettinchi iyulda shahar mahallalari rahbarlari bilan uch soat davomida selektor yig'ini o'tkazib to'ylarni ixchamlashtirish bo'yicha qat'iy tartib joriy etilganini bildirdi xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom selektor yig'ini ishtirokchilarining ozodlikka ma'lum qilishicha endilikda toshkent shahrida to'y hasham tantana marosim va boshqa oilaviy tadbirlarga taklif etilganlar soni uch yuz kishidan ortmasligi shart bundan buyon toshkentdagi to'ylarda kelin kuyovning vals tushishi pul sochishu gul otish hamda to'rt kesish taqiqlanadi bu ba'zi fuqarolar yig'inlariga tarqatilgan tartibnomada ta'rif berilishicha milliylikka zid keladigan odatlardir unga muvofiq endilikda nikoh to'ylari unashtirish oqo'rar va fotiha marosimlari birlashtiriladi cheklovlar jumlasiga yana quyidagilar kiritilgan yengil mashinalar sonini cheklash audio soz ovozlarni pasaytirish milliy qo'shiqlarni ko'paytirish kelin salomni nikoh to'yi vaqtida to'yxonaning o'zida o'tkazish va turli sovg'alar berishni yo'q qilish toshkentning mirzo ulug'bek tumanidagi mahalla yig'inlari raislaridan biri to'y va azaga bog'liq marakalar haqida mahalla fuqarolar yig'ini xabardor qilinishi shart etib qo'yilganini bildirdi nikohni faqat litsenziyali imom o'qiydi dedi u to'yda oldin o'sha uh, oila kelib bizadan ma'lumotnoma olish kerak biza mana shu yerda işte yashaymiz shunaqa to'y qilamiz to'y tofram, tofram, qilish qilinayotgani haqida именно bizlani mahalla xodimlarini xabardor qilish kerakligini adan o'tish shart sariy nikohi faqat o so bizaga biriktirilgan imom xatni o'qishlari kerak endilikda nikoh to'ylarida xonadonlardan odob axloq qoidalariga sahna madaniyatiga va tashqi ko'rinish madaniyatiga qat'iy rioya etilishi ham talab qilingan yangi tartibda kelinlarga qimmatbaho chet el mebellari gilamlar va boshqa jihozlarning bo'lg'us qaynonalar tomonidan talab qilishiga chek qo'yilgan shuningdek sevka kelinlik odobi kuyovning oilaviy o'rni haqidagi adabiyotlardan qo'shish so'ralgan qiz tomonidan beriladigan oshni faqat yaqin qarindoshlar o'rtasida o'tkazish talab qilinadi yangi tartibga muvofiq qovurdoq challar va qo'da chaqirish marosimlari bekor qilingan muchal to'y va aqiqa marosimlarini o'tkazmaslik so'ralgan ozodlik gaplashgan to'yxona va salonlar egalari hamda bezatuvchilar yangi tartib haqida hokimiyat vakillari ularni ogohlantirishganini bildirdilar o'zbekistonda to'ylarni ixchamlashtirish harakati sobiq prezident islom karimov davrida boshlangandi biroq kutilgan samaraga erishilmadi to'ylardagi isrof va dabdabaga qarshi endi prezident shavkat mirziyoyev qarshi kurashmoqchi